Assalomu alaykum do'stlar. Bugun men hamma biladigan set ko'rsataman. Bu set oson va har bir versiyaga chiqadi. Bu bir bu versiyaga chiqadi. Endi boshladik. Ha do'stlar, bu videoni ko'rayotganda obuna va like qilib qo'ying. Manimcha kuchayishim yordam beradi va videom shuncha sifatli bo'ladi. Qani, let's go, ketdik. Bir o'zim manaqa boramiz. To'g'ri chiqamiz. Bu yerda uy ham qursangiz bo'ladi, yetarlicha. Mana avval mana shu yerda har kunda uy qurgandim. Afsus, bitta klip o'ldirib ketdi, la'nat. Mana shu kirib ketaman, bu uchun mana kompot uyi bor. To'rtta bo'lishi kerak emasmidi? Ha, to'rtta boshxona ketdi-ku. Xo'sh, endi portal yaratamiz. Portalni eng zo'rini mana shu yerdan plyuschani mana shu yerga joylasangiz bo'ladi. Yana bilmadim, buni o'zlaringiz bilasiz. Xo'sh, bu bo'lishim kelyapti. Bunaqa qishloq har kordayam. Xo'sh, qarach, siz mana shu yerda spam bo'lasiz. Spam bo'lgandan keyin mana shu yerdan to'g'ri chiqasiz va bu tarafga yurasiz. Bu tarafga mana bunaqa joy chiqadi. Bu joyni endi to mana shu joydan yuraverasiz. Yurganingizdan keyin ya adashdim, bu yerda emas, bu yerda emas, bu yerda emas. Mana shu yerdan emasda. Mana yerda yurasiz, to'g'ri. Mana, qaranglar. Mana yerda portal, to'g'ri bu yerdan yurasizlar. Keyin maniga tushganda bitta g'or bo'ladi. Va qizil qal'aga tushadi. Birinchisi. Bu yana har korda, birinchi vijvaniyada sizlar uchun yaxshi, qulay. Bu yerda tekis figuralar yaxshi. Qani uyga ketdik. Keyin mana shularda qo'r bor. Chamasiz chetdan keyin bir qarab ko'rasiz. Mana kompot uyiga ham bir kirib ko'ramiz. Do'stlar, obunalar bo'lishni unutmang. Oldin ega shunaqa narsa bor ekan. Hamma do'stlar, sizlar masalan oldingiz portal, sizlar to'g'ri portal end portalsini mana bu boshlaydi, ya'ni mana shu tarafga boshlaydi. O'rmon taraf. O'rmon taraf desangiz yoqmaydi ko'pga, ko'pinchaliklarga. O'zingiz borsangiz katta g'or chiqadi, hatto temir bron yasashga ham yetadi, jaqqa javob yetadi. Keyin to'g'ri mana shu yerdan, yana qishloqdan yana ketdingiz, mana shu yerdan to'g'ri ketaverasiz, to'g'ri ketaverasiz. Mana bu yerdan ret chiqadi, ret anonlar chiqadi. Bu yerda ham bir qulaylik bor. Aytib qo'yay. Bu bilan endi sandig'ini aytmasam bo'ladi. Sandig'i qora anon bor, yaxshi. Arbalet ezish uchun daraja shunaqa. Ha, keyin mana bor. Yana bu yerdan to'g'ri ketaverasiz, yana bitta qishloq topasiz. Bu qishloqda yana kompotni uyi bo'ladi. Bu kompotni uyi ko'p deyman. Mana shunaqa narsa chiqadi. Do'stlar, men bu sizni aytishdan oldin aytib qo'yay. Mani Telegram, men YouTube kanalimga obuna va layk bosib qo'yasizlar. Sizlar Telegram kanal ochishga harakat qilyapman. Nasib bo'lsa, faqat shu Telegramga yopishib qo'yaman men ham. Do'stlar, videoda bunaqa montaj yo'q, haqiqat. Bu yerga portal ham bor. Tatam. Bu yerda oltin. Oltin. Nima bor? Qilich bor, sehrlangan ham bor. Bir tochka bilan birga bo'lsa kerak. Golem bor, mollar bor. Bu yerda men hech qanaqa g'avg'o ishlatmaganman. Agar masalan video qilmasalar va obuna bo'lishni esingizdan chiqarmang. Video to'xtasin.